Mahalla ham o'zgarib ketibdi. Ye, dadam ketdilar Rossiyadan. O'g'il, sizmi de Saturnni o'ylabman, qarang. Assalomu alaykum, paxan. Rossiyaga borib ishlab kelganman, ruschani siz gapirishingizni qarang. Mana u nima mana u? Soch bu hozirgi paytda moda. Modangizga o'tsin. Yuring, birinchi sartaroshga kiramiz. Uyga kirmaysizmi? Uyga keyin kiraveraman. Birinchi soch tal qilishimiz kerak. Ha, bo'pti. Dada, taksida ketaylik, piyoda yurmaylik. Bo'ldi-da o'g'ilta, hozir bitta taksi ushlaymiz. Taksi. Voy, brat! Turishingizni ko'rib, taksi ham to'xtamayapti-yu, yuring, piyoda ketamiz shekilli. O'g'lim, mana uni sochini qara, qaramaysanmi? Men seni o'rtog'im deb ishonib ketgandim, sochini olib yuradi. Ishxonamga olib baqirishingni qara. O'zim o'g'limga qaragan vaqtim yo'q, sen o'g'lingga nimaga qarayman? Baqirma menga, ol mana uni sochini. Qara mendan. O'tasan. Achchiq qilmasdan ol o'g'limga. Achchiq qilganim yo'q, bor tepamda turma. Chiqay tez-tez. Ey Ne'mati, qarachi yoqdimi? Yoqmadi, vashi yoqmadi. Yoqmadimi? Yurchi mana. Bo'ldi mana. Yoqdimi? Yoqmadi, boshqatdan ol. Nimasini olaman yana? O'zi oxiri yetib keldigi, mana qara. Valla tayyormisizlar? Ha. O tog'am chiqarlar, gazini beramiz, ha? Sinfdoshlar ichida o'zimiz qolibmiz-da, bo'ydoqlar uylanmagan. Kuyov bola cho'chimay hammasini o'zim o'rgataman. Qayerda o'rgatasiz? Hali o'zi uylanmagansiz. Do'stim, siz bilmaysizlar, ChatGPTdan so'rab beraman. Kunlaring ChatGPTga yo'llama. Chiqing tog'a, hamma narsa tayyor. Yana tog'am chiqdi. Qutlug' bo'lsin to'ylari. Yarashibdi bo'ylari. O tog'a. Ha. Mahallada mana u ballardan boshqa hech qaysi gapimga kirmaydi tog'a. Nima qilay? Mana qo'limdan kelgan qilyapman, odamlar to'plab qo'ydim. Siz yashab bering bo'ldi. Qolganini men o'zim eplayman. Chiqing arazlavermasdan. Nima nima? Samakatga ketamanmi? Mashina yo'q-ku. Mashinangiz hozir kelyapti. Geli gaplashib qo'yganman, siz yaxshi ko'rganni. Chiqing. Yo'q, yo'q chiqdi. Qutlug' bo'lsin to'ylari. Yo'q, yo'q, yo'q. Yarashibdi bo'ylari. Kim ruxsat berdi? Nima bo'lyapti bu yerda? Mahalla kom bexabar nima bo'lyapti bu yerda? Sen sani sunnat to'ying bo'lyaptimi? Nima deyapsiz, rais buvi? Sultanatni uylayapman. Qanaqasiga?